Hammaga assalomu alaykum, aka ukalar. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva yo'nalishi bo'yicha taksi xizmatlari. Kimdan kim shunaqa mashina kerak bo'lsa, aloqaga chiqaverasizlar mana. Turala mashina ham o'zimizniki. Jaydari shopirlar ketopti. Sankt-Peterburgdan Moskvaga qarab, xudo xolasa mana bitta Abjabbor aka, mana Murodbo'z aka. Moskva, Sankt-Peterburg, Sankt-Peterburg, Moskva. Платный дорога bilan yuramiz akalar, ukalar, mana. Dokument yo'q aka ukalar ham bemalol aloqaga chiqaradi. Платный дорога bilan yurib, borib manzilini olib, manziliga tashlab qo'yamiz. Mana mashinamiz komfort, sinimiz ham ketyapti oldida.